Assalomu alaykum O'zbekiston ahli. Sizlarga qisqa va lo'nda qilib tushuntirishga harakat qilaman. Biz Sherimbetova, Samarqand Sherimbetovaga uchganmiz. 27 dekabr kuni Sherimbetovga tushdik. Gransiyaga keldik, bizni qo'yishmadi. 160-tacha odam bor edi samolyotda. 30-tasi o'tdi. O'tganlarni ham 30-tasidan 25-tasi grajdanin Rossiya, lekin oldin O'zbekiston fuqarosi bo'lgan va keyinchalik Rossiya fuqaroligini olgan o'zimizning nimalar? O'zbek nimalari, bolalari. Qolgan 5-tasi Vietnam jitels va mana shunaqa keyin RVP 5 yillik mana shunaqa nimalari borlar o'tdi. Atak mana hozir O'zbekistonda aviakassada nima qilishyapti? Priglashenie na основание лечения deb. O'shalarga umuman ishonmanglar. Hech biri haqiqiy emas. Bu yerda hozir pogranchik bilan shu kelgan paytimiz 27 kuni kelgan paytda gaplashganman. U aytganki, granitsi yopildi degan. Nega O'zbekiston sizlarni bu yoqqa yubordi deb mendan so'rayapti. Biz aytganmizki, granitsi yopildi deb deyapti. Obratni 130 ta odam mana kuch zaliga yig'ilganmiz, o'sha yerga bizni chiqarishgan. Hozir endi samolyot kutyapmiz. Samolyot qachon keladi? Ertaga, ertaga, yil indinga. Bu hali neizvestno. Noma'lum qachon kelishi. Men o'zi video syomka qilmoqchi edim. Kecha ham qilishdi. Hozir mana bu yerda odamlar bilan gaplashdim. Shuna qilmoqchiman desam. Shtobi video syomka qilmoqchiman. Bizdan keyingi keladiganlar qiynalmasin. Agar bilet olib qo'ygan bo'lsa ham biletlarni qaytarsin deb men shu maqsadda chiqaraylik desam, bular qo'ying uka, baribir bizni ishimizni hech kim hal qilib bera olmaydi deb ishonch yo'qolgan odamlarni befoyda deyapti. Hech kim bizga yordam bera olmaydi. Shu paytgacha bizga hech kim yordam bermagan va bundan keyin ham yordam bera olmaydi deyapti. O'shaning uchun men shundoq ham o'zim qaror qildim. Video syomka bo'lmasa ham mana audio syomka qilishga. Shtobi sizlar ham qiynalib qolmanglar, bu yerga kelib mana bilet olganlar, biletlaringizni qaytaringlar. Keyin mana bu kechagi videoda ko'rdim, kommentariy yozganlarga. Bu yerga ishlagani kelgan odamlar, o'ynagani emas. Ota-onasini, bola-chaqasini boqaman deb. Shunaqa kommentariy qoldirishgan nimadir. Bularning o'zlarida hamma ayib. Nimaga kelishyapti, yo'lni yopilganini bilib turib deyapti. Lekin bu yoqda mayli bizda ekan ayb. Nimaga Samarqand orqali uchganmiz? Nimaga Samarqand bizni yo'l yopiq bo'lsa uchiryapti? Nimaga uchiryapti? $1200 dokument qilyapti o'zi. Bemalol 100%, даже 150% o'tasan deyapti. Bizga oldin mana shuna qilib hech kim video qoldirmagan. Yoki nima qoldirmagan, o'shandan keyin biz bilmaganmiz. Mana men o'shani qoldiryapman, shtobi mana bu 7-yanvargacha reys bor ekan. Kimda kim o'sha 7-yanvargacha bilet olgan bo'lsa, hammasini qaytaringlar. Nima yo'q endi? Samolyot ucharkan, keladi, Sherimbetovga keladi, obratni 2-tasiga tushiradi, obratni uyiga qaytarar ekan. Hammani shuna qilyapti. Hammani, даже dokument proverka qilmayapti. Granitsiya yopiq deyapti, pandemiya deyapti. Za pandemiya deyapti. O'shaning uchun biletlarni atkaz, atmin qilinglar. Bir kopekaga ham kerak emas biletlari. Lushi uyda mazza qilib oilangiz bilan o'tirganlaring yaxshi. Bu yerga kelib 2 kun, 3 kun qiynalib ham biletga kuygandan ko'ra o'shaning uchun men video qoldirmoqchiman. Keyin yana bir narsaga jahlim chiqdi. Mana bu O'zbekiston Respublikasida xatiyabi mana bu Sherimbetov aeroportiga bitta ham vakil kelmadi. Nimaga kelmadi? Bular nima qilyapti? Bular nima qilyapti? Bular bilishmayaptimi biz bu yerda qanaqa qiynalayotganimizni? Kelib bu aeroportdagilar bilan gaplasha olmaydimi? Konsuldagilar, xalq qabulxonasi nima qilyapti bular? Mayli, bular gap biz bular gaplasha olmasa ekan, biz gaplashamiz, lekin biz bilan bular gaplashmaydi-da. Darajada bir savol bersangiz javob bermaydimi, normalni? Bir odam o'rnida ko'rmaydi. Bu nima gap bu? Bizni aybimiz O'zbekiston fuqarosi bo'lganimizmi? Nimaga bu yerda masalan Qirg'iziston bor, Tojikiston bor, o'shalarning fuqarolari yo'q? Nimaga ular yotmaydi bu yerda? Chunki ularda ogohlantiriladi.
Rastaki amiga mesela grensa koymadıgan bo'lsa bizga o'xshab yolg'ondan uchur qo'yib yuboradi deb bu yerda qo'yib yuborishmaydi. Rossiya, Qirg'iziston bo'lsin, Tojikiston bo'lsin. Faqat bu yerda O'zbekiston odamlari yotibdi mana. O'zbeklar. Mana bu yerda shuncha nimalar o'tyapti, xorijlik odamlarda. Hamma kulyapti-da prosti. Bu nima gap bu? Sharmandaku bu. Grensa qo'ymasa ekan, nimaga uchirdinglar bizlarni? Qachongacha qiynaladi odamlar? Men bir narsaga hayron qolaman. Mayli, mana bu hozir endi bitta nima qilmoqchiman-da. Masalan, hozir O'zbekistonga Rossiyadan fuqarolar boradi, 100 ta odam, например. 100 ta fuqaroni mashina qilib bizga o'xshab emas hali. 1 soat ushlab tursin-chi. Rossiyadan kerak bo'lsa, addenli bitta samolyot ushlab mana bu yerni nimalar vakillari boradi yoniga. Qani nima qilyapsan sen meni fuqaronmi deb? Nimaga bizda shunaqa odamlar yo'q? Nimaga bunaqa bo'lyapti? Hozir uni ham men hozir borish kelishni ham o'zing to'laysan deyapti. Nimaga to'lashimiz kerak? Nimaga uchrayapti bu davlat? Mayli davlatning nimasi yo'q, aloqasi yo'q deyapti bunga. Avia kompaniya ili mana bu aeroport xodimlari pitak deyapti mana. Avia kompaniya qayerga qarayapti? Sherimbetova nima? Samarqand aeroporti nimaga tekshirmaydi bizni? Shuncha odam masalan, qancha odam qarzga kelyapti bilet olib? Bular nima qiladi? Borib qana qilib beradi buni? O'zbekistonda 1200 dollarni 1 yil ishlash kerak 1200 dollar uchun. Men shuni iltimos qilardimki, mana bu kimda-kim qaytayotgan bo'lsa, bir tinigacha qaytarib berishlaringizni, mana bu keyin mana bu qaytishda ham mana nima deyapti? Qaytish pulini ham o'zingdan qilasan deyapti. O'shani ham, daje o'shani ham biz bermaymiz, hech kim yo'q, bir kopeka bermaymiz. Kelmaydi, meni qamamaydimi kerak bo'lsa? O'zi agar mabodo kelganda ham men bir kopeka bermayman. Nimaga men bu yerga o'tirib, mana bunaqa bir o'tirib, qamoqda o'tirganimga pul berishim kerakmi? Bu meni aybim emas. Men pul berganman 1200 dollar. Besplatni kelmaganman bu yerga. Ha, 1200 dollar pul berib ham bularga javob berib ham bu yerda qamoqda o'tirib, qamoqdek gap bu yerda. Bu yerda o'tirib ham yana u yerga borib, bu avia kompaniyaga pul to'layman. Ayb avia kompaniyada. Nimaga uchiradi? Yesli. Bular qabul qilmaydigan bo'lsa. Mana grensi yopib qo'ydi. Nimaga uchiryapti? Qani bunga kim qaraydi? Men to'g'risi kimga murojaat qilishimni bilmay qoldim. Mana bu konsulga ham telefon qildim. Operator bilan avtoatvetchik gapiryapti. O'zbek tilini tanladim. Operator bilan bog'landim. Ha, 0 ni bosing bog'lanish uchun dedi. 20 daqiqa kutdim. Hech kim ko'tarmaydi nimani. Avtoatvetchik gapiryapti. Ajdaydi. 20 minut kutdim men o'shani. Odamlar borki, mana bu yerda qanaqa qiynalyapti. Bular ham odam. Bular ham odam. Xalq, O'zbekiston xalqi, O'zbekiston fuqarolari bular ham. Bittagina bir yordam qilish kerak-ku. Biz qayerga qarab ketyapmiz? Orqaga qarab ketyapmiz-ku biz. 21-asr deydi. Qanaqa 21-asr bu? O'zbeklar hammasi o'tiribdi mana bu yerda, sharmanda bo'lib. Hozir mana bu kommentariya yozadiganlar ham bor. Hammasiga o'zlaring aybdor deb. Nima endi bularning aybi ishlagani kelganimi? Ota-onasini, bola-chaqasini baqama boqishga kelganimi bularning aybi? Yoki qarz to'layman deb, kimdir qarz to'laydi, kimdir to'y qilaman deb keladi. Aybi shularmi bularni? O'zbekistonda normal ish bo'lganda ishlardi bular ham. Kelmasdi bu yerga. Mayli, ish bermasin, lekin bizlarga shu nima sharoitni yaratib bersin, granitsani ochsin bizlarga. 1200 dollar pul berib ham bu yerda bularga javob beryapmiz. Nimaga kelding, ichini? Qanaqa lichina deyapti. Bu nima bu? Izdevatsiyaku prosto bular. Nima O'zbekiston fuqarolari bilan shunaqa oyoq osti bo'lish kerakmi? Buni men gapirmasam, boshqa birov gapirmasa kim gapiradi buni? Hozir men ham menga ham baribir hozir orqamga odam tushadi deb men ham gapirmasam bo'ladi. Mendan keyingilar qiynalmasin deyapman. Ular ham qarz kursga kirib keladi. Ular ham odam. U yetar yetmasligidan oilamni boqaman deb
kızı bolsa kızımı çıkaraman, oğlu bolsa oğlumu uylantıraman deyip bir yok işlengene keledi, yakşı niyat kılıp. Bir yerge kelip mana mana kılıp, grensadan otolmay, şun çapılge küyüp hem bir yerde oturup, yani abratını uçkene giyem, üyde karısı olayman deyip kemaydı. Bu, kim ne ayıbı? Avya kampanya ne ayıbı bu? Avya kampanya dolcun, hammasını tolaşke. Bu, ogohlantirmagan hiç kimni. Ogohlantirish kerak edi. Naborot bizga tilxat yozdiryapti. Bular oldindan bilishgan bu bizni qaytishimizni bu yerga. Men shu borayotgan respublikamga mabodo meni kirgizmasa, men hozir o'qib nima qilib berishga harakat qilaman, hozir esimda qolganini. Mabodo men borayotgan nimam kirgizmasa, masalan, например, Sherimbetova meni qabul qilmasa, hamma raskotlarını öz boynumda alışıkta tayarman. Bana bu avya kampanyaya şikayet namam yoktu. Bizge tırkat yazdırken ne mesele var? Seri kopyalarını yazdırdı pasportunu Samarkand'da kim kol koydurdu. Olması uçmaysan de yaptı. Biz hayranımız bu. Ne bu yap bu? Uçmaysan de yaptı. Olması de yaptı. Bayağı tırkatını yazmasın de yaptı. Bunlar biz, ben özüm, lişti ben özüm bir iki yanlarken bildim. Bunlar ne bana bilişken. Bizni o'talmasligimizni, mana bu chegarada qolishimizni bilishgan i Rossiya bilan ogohlantirgan. Bular nima qilishdi? Pulga kuymaylik deb, agar mabodo bizga ogohlantirganda biz bilet qaytarib pulni olardik-da. Bular ogohlantirmadi-da, o'zlari kuymasligi uchun xalqni kuydiryapti. Xalq kuyyapti bu yerda. Menga baribir, men hozir 1200 hech nima emas. Men mayli nima qilaman, lekin qolganlar nima qiladi? Qarzga kelganlar nima qiladi? Men hozir kerak bo'lsa qaytishni ham ko'tarib qilaman. Nega qolganlar nima qiladi? Pul yo'qlar nima qiladi? Gödeklar bilan kelgan odamlar. Gödeklar bilan kelganlar bor mana bu yerda yotibdi. O'zbekiston xalqi nima? O'zbekistonda mana bu amaldorlar borki, masalan, qushimga qaraydigan mana mutasaddilar borki, ular nima qilyapti? O'zbekiston vakili deyapti. Konsul deyapti. Konsul nima qilyapti? Bu telefonni ko'tarmaydi-ku bular. Amerikasiga litsenziya bergan davlat. Davlat litsenziya bergan aviakassiga bir bizni nima qilish kerak-ku, bir zashta qilish kerak-ku, biz bu yerda qul emasmiz-ku bular bu yerda. Quldan battar bo'lib o'tiribmiz mana bu yerda. Men shuni nima qilaman? Mana bu bilet olganlar, biletlaringiz qaytaringlar, qiynalmanglar bizga o'xshab. Hamma ariza yozadi. Prokuratura tergov organlariga. Biz hozir mana o'tiribmiz, например, qachon ketishimiz ham hali podvapros, noma'lum. Hali qaysi ikki kun, uch kun bo'ldi kelganimizga. Hali 24-25 da kelganlar ham bor. Hozircha bir 600-700 tacha bo'lib qoldi mana, yana kelishyapti odamlar. O'shaning uchun bilet olganlar qaytaringlar, kuymanglar. Yomon kommentariy yozmanglar. Men nima desam ekan, bloger emasman birinchidan. Ikkinchidan xalqni o'ylab gapiryapman. Agar o'zimni o'ylaganimda men bunaqa chiqib gapirmasdim. Xalqni o'ylayapman, shtobi kimdir qarzga keladi, kimdir yana biron nimaga keladi, o'zini pulga keladiganlari ham bor. Pulga kuymanglar, bu yerga kelib qiynalmanglar. Bizga hech kim aytmagan. Lekin mana endi hozir men aytyapman hammaga. Shtobi mazza qilib uyda o'tirgan yaxshi. Bu yerda hozir mana tikka o'tirasiz, ertalabdan kechgacha bir nima yo'q bu yerda. Orom olish ham yaxshi emas. Yana 2-3 kundan keyin odamning o'zi neprijatniy bir nima chiqib boshlaydi-da. O'zingizdan o'zingiz nafratlanib ketasiz-da. O'shaning uchun biletlarni qaytaring. 200% demaydimi javob? Javob 200% desa ham kelmanglar. Даже через Belarusiya ham kelmanglar. Nimaga desa hamma granitsiya yopildi уже. Yopiq u. Qayerdan bo'lsa ham baribir kirgizmaydi u. O'shaning uchun biletlarni qaytaringlar. Hammaga e'tibor uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.